Assalamu alaikum. Ong ostini kengaytirish praktikasi. Tayyormisiz? Boshladik. Sizga 10 tin berildi. 100 so'm berildi. 200 so'm berildi. 500 so'm berildi. 1000 so'm berildi. 5000 so'm berildi. 10000 so'm. Nimalarga ishlatasiz va to'g'ri aniqlab 20000 so'm. 40000 so'm. Aniqmi? 80000 so'm. 100000 so'm. 120000 so'm. Aniqmi? 150000 so'm. 200000 so'm. 300000 so'm. Oladigan narsalaringiz bor narsalardan bo'lsin. 400000 so'm berildi. Xo'sh. 500000 so'm. 700000 so'm. 1 million. Aniqmi? 2 million. 4 million. 5 million. 7 million. Aniqmi? 10 million. 15 million. 20 million. 20 million. Aniqmi? Sizning tasavvuringizdagi o'sha insonlar bormi? O'sha oladigan narsalaringiz aniq bo'lishi shart. 15 million. 20 million. 30 million. O'ylang. 50 million. 70 million.
Aniq mı? Harakat qiling. Yuz million. Bir yuz ellik million. Yaxshilab o'ylang. 200 million. Uch yuz million. Beş yüz milyon. Yaxşı. Sekiz yüz milyon. Bu yaxşı fikir. Bir milliard. Yaxşı. Qoyil. Har kuni 4-5 marta bu savolimga javob qidiravering. Rahmat. Assalomu alaykum. Ong ostini kengaytirish praktikasi. Tayyormisiz? Boshladik. Sizga 10 tin berildi. 100 so'm berildi. 200 so'm berildi. 500 so'm berildi. 1000 so'm berildi. 5000 so'm berildi. 10 ming so'm. Nimalarga ishlatasiz va to'g'ri aniqlab ayting. 20 ming so'm. 40 ming so'm. Aniqmi? 80 ming so'm. 100 ming so'm. 120 ming so'm. Aniqmi? 150 ming so'm. 200 ming so'm. 300 ming so'm.